Internetga ketdi. Sizga faqat Qo'ygan chiqarmagan. Chiqarmayman, chiqarma desalar chiqarman, nima bo'ladi? Ukalarni olmay qo'yavering. Biz anaqa Kitobga jo'natib yuboring. Yana Qilyapman. Ko'rib o'tiraveradi. Bu 20 yilligida Ko'ribdi. Shukurjonga, Rustamga jo'natib yuboring yana. Hammasi qochib yo'q. Oh, oshni hozir ochaman hozir ustini. Og'och nima qilyapsiz? Sog'izdan gaplashasizlar. Bahodir gaplashib turibdi. Ama uyga Ochgan telefonni. Rustam bir ko'rsin. Mana mana. Voy ko'r. Rustamjon! Voy Rustamjon! Rustam ko'ryapsanmi? Ovqatlarni qara. Rustam ovqat yeysanmi deydi. Rustam ovqat yeysanmi? Ovqatlarni qara, dimlamalarni qara. Tagi to'la go'sht. Tagi to'la go'sht bor. Bitta qo'yni olib qo'ygan. Val yozadi, karamu deb. Karam emas bu, bekorlarni aytishlar. Tagini ko'rsatmayapsizlar. Hali ochayotgan, solayotganda ko'rasan. Qani? Bo'ldi. Bu shashlik bu. Mana shashliklarni qilib berardim, Rustam kelsang o'zim chiroyli qilib do'stim. Endi shashlik yeysanmi deng. Shashlik yeysanmi? Mana shashlikni qaraman, shashliklarni qilyotgandingda. Tengiylanyapmiz-da. O'zingdan ko'r. Bo'ldi, tashlanglar Rossiyalar. Yuribmiz mana biz ham. Qozonimiz qaynayapti. Haydi. Ha, kecha ko'rmadida bu kishi yo'q. Yani 20 kilo tepasida deyapsan, ko'tarib dodda bordi, Qo'ylar 7 million qo'y. O'rtada turib aytdi. Bechora o'tki bechora indamabdi deb bo'lganda yana 5 pulingizni olardim do'stim. Bir og'iz bo'lmasa 11 dodi bo'ldi beramiz dedi. Men ham solashmadim. Ya u xudo deb ketgan. O'g'irlab qo'yishsin. Bo'lmasa holida o'g'irlanmaydi. Qo'lidagi uzatgan bilan 11.5 bo'ldi. O'tkirgan kelmadimi? O'tkir kelgan hozir keladi. Men ham uzatma qoldim. Ya, naqshasini. Shinkana qolib ketdi. 25 kilo bor, hali 20 kilo bor. 25 25 Telefon 45 bo'lganda ham. 50 kilo 45. 250.